Islom Karimov O'zbekiston rahbariyatiga kelganiga bugun 30 yil to'ldi. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va soch to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. O'zbekiston SSR Kompartiyasi Markaziy Qo'mitasi birinchi kotibi etib tayinlangan edi. Sovet Ittifoqi respublikalarini idora etish amaliyotiga muvofiq Karimov Kommunistik partiyaning siyosiy byurosi hamda shaxsan SSR davlat boshlig'i Mixail Gorbachev tasdiqlagach, partiya yetakchisi sifatida O'zbekiston SSR rahbari vazifasiga kirishdi. O'sha kezlar sobiq Sovet Ittifoqida, jumladan O'zbekistonda siyosiy va iqtisodiy vaziyat o'ta og'ir bo'lgani barchaga ma'lum. O'zbekiston SSR ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyot darajasi bo'yicha Sovet Ittifoqida so'nggi o'rinlarda edi. Milliy va etnik ziddiyatlar esa vaziyatni yanada murakkablashtirgan edi. 1989-yilning may-iyun oylarida Farg'ona viloyatida Farg'ona voqealari deb atalgan ommaviy to'qnashuvlar ro'y berdi. Oqibatda rasmiy ma'lumotlarga ko'ra 100 dan ziyod kishi qurbon bo'ldi. 735 ta turar joy, 28 ta davlat obyekti hamda 275 ta avtotransport vositasi yoqib yuborildi. Boshqa qator viloyatlarda ham vaziyat notinch edi. Odamlarni tartibsizlikka undovchi kuchlar harakatga tushib qolgandi. Moskvadagi SSR rahbariyati O'zbekiston SSRdagi vaziyatni izga solmog'i talab etilar edi. Mintaqada holat o'ta qaltis ekanini yaxshi anglagan Moskva o'sha kezlar respublika viloyatlaridan birini boshqarayotgan aqlli, kuchli va shijoatli yetakchiga ishonch bildirdi. Qayd etish joizki, Qashqadaryo viloyati Islom Karimov rahbarlik qilgan 3 yil ichida jadal rivojlana boshladi. Karimov viloyatda ishni to'g'ri yo'lga qo'yib, qisqa muddatda uni yuqori pog'onalarga ko'tarishga muvaffaq bo'ldi. Moskva Karimov nomzodini tanlar ekan, u shunchaki respublikani idora etib qolmay, yig'ilib qolgan jiddiy muammolarni hal qilishiga ishonchi komil edi. Islom Karimov butun faoliyati davomida yuksak natijalarga erishdi. SSR hududida respublikaning eng yosh moliya vaziri bo'lib qolmay, hali Sovet Ittifoqi hukm farmonlik qilib turgan davrda Ittifoqdosh respublikaning birinchi prezidenti o'laroq butun SSR miqyosida favqulodda qadam tashladi. Islom Karimov o'sha davrni shunday xotirlagan edi. 1989-yilning iyuni. Tahlikali kezlar edi. Farg'ona, Qo'qon, Quvasoy, Guliston, Parkent, Bukadagi qirg'inu yong'inlar, fitna fasod darvozasi lang ochilib ketgan edi go'yo. Mamlakat bo'ylab yoyilgan qudratli to'lqin mutelik zamonining jamiki dov dastgohini o'z domiga tortdi. Hukumat vaziyatni idora qilolmay qoldi. Bosh-boshdoqlikka chek qo'yib, jar yoqasidagi respublikani halokatdan saqlab qolishga qodir inson qidirayotgan edi.
pravardida menga murojaat qilishdi. O'sha pallada nafaqat mening karyeram, ta'bir joiz bo'lsa, butun hayotim garovga qo'yilganini yaxshi anglar edim. Baland parvozlikka yo'ymang, ammo xalq meni to'g'ri tushunadi va albatta qo'llab-quvvatlaydi degan ishonch menga kuch bag'ishladi. 10 yoki 11 iyun kuni. Aniq esimda yo'q. Siyosiy byuro O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy qo'mitasi birinchi kotibi masalasini ko'rayotgan edi. Muhokama nainki tanqidiy, hatto bepisand ruhda o'tardi. Beo'xshov luqmalar, nomaqbul mulohazalar. O'shanda men minbardan Gorbachovga qarata Mikhail Sergeyevich, mening nomzodimni olib tashlang. Bu yerda kimgadir yoqmayotganga o'xshayman. Rafiq Nishonovni yana 6 oycha lavozimida qoldirishni taklif etaman. U vaziyatni tartibga solganidan so'ng bugungi masalaga qaytish mumkin. Endi esa mening ketishimga ijozat bering dedim. Gorbachov meni olib qolishga urindi. Men esa ko'ndirishga harakat qilmang. Menga hammasi kundek ravshan. Ketishimga ijozat bering dedim. Bo'pti, shunga qaror qilibsiz, ketavering dedi u. Men Toshkentga uchdim. Zavodga qaytishga qaror qilgandim. Biroq oradan 2 kun o'tib, uyimga Nishonov qo'ng'iroq qildi. Va Moskva mening birinchi kotiblikka ko'rsatilishimga rozilik berganini aytdi. 23 iyun kuni O'zbekiston Kompartiyasi MQ plenumi bo'lib o'tdi va unda men birinchi kotib lavozimiga saylandim. Islom Karimov zimmasiga yuklangan mas'uliyatni mudom chuqur his etdi. Hamisha ko'ksini o'z xalqi manfaatlari yo'lida qalqon qildi. Insoniy fazilatlari, vatanparvarlik va oddiy insonlar talab ehtiyojini anglay bilish xislati tufayli Islom Karimov tarix sahifalaridan o'z xalqini mustaqillik sari boshlagan yetakchi sifatida o'rin oldi. Karimov kuchli davlat barpo qildi. An'analar, diniy va tarixiy obidalarga qayta hayot bag'ish etdi. U ajdodlarga munosib ehtirom ko'rsatdi. O'z ona vatanining madaniyati va tarixini chuqur bilgan holda yosh davlatning milliy va madaniy o'zligi g'oyalarini yaratib, hayotga tatbiq eta oldi. Uning qat'iy maslagi va mashaqqatli mehnati tufayli o'zbek xalqi o'zligini angladi. Islom Karimov o'z vatani, xalqini sevar edi. Odamlar uning siymosida ularning hayoti uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olgan ota timsolini ko'rdi. Ushbu o'zaro samimiy ehtirom bugun ham davom etmoqda. Va birinchi prezidentlarini uning ona shahri Samarqandda ziyorat etayotgan yuzlab insonlarning xayrli duolarida namoyon bo'layotir.